Bugun Namanganga Yaponiya karate assotsiatsiyasi prezidenti Shina Sensei kelgan. Senseiga Namanganning zo'r joylarini birga ko'rsatamiz. Namangan yana bir tarixiy voqeaga mezbonlik qildi. Bu safar yurtimizga Yaponiyadan dunyo karate jamoatchiligi orasida katta hurmatga ega bo'lgan JKA Japan Karate Association tashkilotining 8-dan qora belbog' sohibi 65 yoshlik Shina Sensei tashrif buyurdi. Ushbu tashrifning asosiy maqsadi O'zbekiston yoshlari bilan o'zining ko'p yillik tajribasini bo'lishish, ularga haqiqiy an'anaviy yapon karatesining falsafasi, intizomi va asl mohiyatini yetkazish hamda mamlakatimizda JKA yo'nalishini rivojlantirish uchun mustahkam poydevor yaratishdan iborat bo'ldi. Namanganda o'tkazilgan xalqaro JKA seminarida Yaponiya bilan bir qatorda Rossiya va Qirg'izistondan ham nufuzli senseylar ishtirok etib, yosh sportchilar uchun amaliy mashg'ulotlar va master-klasslar o'tkazishdi. Seminarda qatnashgan har bir yosh karatechining nafaqat texnik mahorati, balki sportning ma'naviy va tarbiyaviy jihatlari haqida ham qimmatli bilimlarga ega bo'lishini ta'minladi. Mazkur tarixiy tashabbusning boshida turgan inson Muhammad Umarov bo'lib, aynan uning sa'y-harakatlari bilan Namanganda JKA Karate assotsiatsiyasi tashkil etildi. Bugungi kunda u O'zbekistondagi JKA prezidenti sifatida ushbu yo'nalishni rivojlantirish yo'lida faoliyat olib bormoqda. Shina Sensei o'z chiqishlarida karate shunchaki sport emasligini, balki insonni intizomli, mas'uliyatli, kuchli iroda va yuksak odob-axloq egasi qilib tarbiyalaydigan hayot maktabi ekanligi haqida alohida ta'kidladi. Uning fikricha, yosh avlodning jismonan va ma'nan barkamol bo'lib ulg'ayishida karate muhim o'rin tutadi. Seminar davomida xorijlik mehmonlar Namangan xalqining samimiyligi, mehmondo'stligi va bag'rikengligiga yana bir bor guvoh bo'lishdi. Ularga viloyatning go'zal tabiati, milliy taomlari va o'zbek xalqining iliq munosabati katta ta'sirot qoldirdi. Ayniqsa Shina Sensei Namangan haqida iliq fikrlarni bildirib, bu yurtning tabiati va insonlari uning qalbidan chuqur joy olganini ta'kidladi. Eng muhimi, bu seminar bir martalik tadbir emas. Muhammad Umarov oldiga har yili Namanganda xalqaro JKA seminarlarini o'tkazish, dunyoning turli davlatlaridan tajribali ustozlarni yurtimizga taklif qilish hamda O'zbekistonda JKA karate maktabini izchil rivojlantirishni asosiy maqsad qilib qo'ygan. Bugungi kunda qo'yilgan bu qadam nafaqat Namangan, balki butun O'zbekiston karate sporti tarixida yangi sahifani boshlab berdi. Bu tashabbus kelajakda yuzlab, minglab yoshlarning sog'lom, intizomli va maqsadli inson bo'lib voyaga yetishiga xizmat qilishi shubhasiz.